Zalini Kutçu mahalli aholisining marhumlarni dafn etish, marhumlarni ko'mish qabristoni. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. İnna lillahi ve inna ilayhi raciun. Biz Allah'nikimiz ve biz Allah'ga qaytajakmiz, shak shubhasiz. 18 ming olamni yaratgan xoliq zot Alloh. Eng buyuk, eng ulug', eng pok Alloh subhanahu taolo. Mana shu joylarda, mana shu qabristonlarda yotgan ahli g'ubrlarni, o'tganlarni Alloh o'z rahmatiga olsin. Gunohlarini kechirib, o'zi mag'firat qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimizning shafoatlariga muassar bo'lsin. Alloh barcha ahli g'ubrlarni, marhumlarni o'z rahmatiga olsin. Gunohlarini kechirib, ruhlarini shod aylab, oxiratlarini obod aylab, joylarini firdavs vasillari jannatlaridan qilsin. Azizlarim, ushbu qabristonda meni otamning otasi, ya'ni o'zimizni jaydarcha tilda aytganda dadamning dadasi qilich katatam yotibdi. Oxiratlari obod bo'lsin. Kattinam yotibdi. Va boshqa qolgan bulung'uliklarning ham qavm qarindoshlari yotibdi. Alloh barcha o'tgan bandalarini o'zi rahmat qilsin. İnşallah mana shu oy sayin, hafta sayin, kun sayin yaqinlashib kelayotgan muborak Ramazon oyi, poklanish oyi haqqi hurmatida inshaalloh tutajak ro'zalarimizni savobidan marhumlarga tegsin. Alloh rahmat qilsin ularni. Bizlarni ham qilgan gunohlarimizni, bizlarni ham qilgan xato kamchiliklarimizni Alloh o'zi kechirsin. Bas kim Allohdan o'zga barcha ayb nuqsonlardan, kamchiliklardan, gunohlardan xoli foriq zot yo'q bu olamda. Alloh bu olamni yaratdi, bu borliqni barcha mavjudotlar qatori ulug'lab, biz insonlarni ham bilib bilmay qilgan gunohlarimizni Alloh o'zini o'zi mag'firat qilsin. Azizlarim, to'g'ri tushuningizlar, hozir bu video orqali o'zimni reklama yoki ko'z qilishdan emas, raz mana shu joyga yo'lim tushgan ekan, o'tganlarni haqqiga Qur'on tilovat qilib yuborishlikka niyat qildim. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Elhamdülillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walad dallin amin. Auzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huvallohu ahad, Allohu samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul auzu bi robbil falaq min shari ma khalaq va min shari ghasiqin idza waqa va min shari nafasati fil uqad va min shari hasadin idza hasad. Auzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul auzu bi robbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wanas. Auzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تغزوه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمين Eyratgan ekan Parvardigorim Allohim nafaqat mana shu qabristonda yotgan ahli qabrlarni o'tgan marhumlarni marhum bandalaringni va dunyoingni yaratganingdan beri tug'ilib yashab o'tgan barcha mu'min musulmonlarni barchasini Allohim o'zing yarliqagin gunohlarini kechirib o'zing ulardan mag'firat qilgin ruhlarini shod aylagin oxiratlarini obod aylagin qabrdagi savol javoblarini oson aylagin qabrdagi azob va qabrdagi uqubat qabrdagi qiynoqdan o'zing asragin munkar va nakir farishtalaringni savol javoblaridan eson-omon sog'-salomat o'tib olishsin hammasi Allohim mana shu o'tgan barcha ahli qabrlarga Allohim o'zing go'zal chiroyli qabr hayotlarini nasib aylagin bu dunyoda qilgan barcha yaxshi amallarini savob ishlarini o'zlariga qabrda xuru yo'ldosh aylagin ey yaratgan egam parvardigorim jonim Allohim ruhlarini shod aylab oxiratlarini obod aylab joylarini firdavs vasila jannatlaringdan qilgin Allohim ularni qiyomat balolaringdan jahannamingdan do'zaxingdan o'zing asragin joylarini shoh istay jannatingdan qilgin Allohim ey yaratgan egam parvardigorim jonim Allohim har bir bosgan qadamimizdagi bilib bilmay qilgan gunohlarimizni o'zing kechirgin Allohim o'tganlarni Allohim o'zi rahmat qilsin. Bir rahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar.